so'ragan gazetalaringiz. Rahmat. Bir necha talaba mashhur shifokorlar oilasini o'ldirib yuborgani haqida xabar gazetaga chiqib ketdi va shaharni larzaga soldi. Xalq so'zi 1996-yil gazetasi. 7-dekabr. Qiziq. Shifokorni bunday dahshatli o'limi kimga va nimaga kerak bo'lgan? Uyda kim bor? Televideniyaga mashina maraga. Senlar uchun men o'qishim kerakman. U ham bo'lgan, buni qamalga, buni pokazani bermayman deb nima qildi? O'sha davrning 1996-yil 7-dekabrda Solihovlar oilasida juda og'ir jinoyat sodir bo'ldi. Bu jinoyat ishini Toshkent shahar prokuraturasi o'z nazoratiga oldi. Keyinchalik jinoyat ishlari bo'yicha Bosh prokuratura topshirig'iga binoan jinoyat ishi O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasiga o'tdi va bu jinoiy ishni ko'rish menga topshirildi. Shirinov Anvar Iskandarovich, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi muhim ishlar bo'yicha katta tergovchi lavozimida ishlagan. Ularning oilasi notinch bo'lgan. Ko'plab oilaviy janjallar, kelishmovchiliklar bo'lib turgan. Bu haqida uning tog'asi, ya'ni onasining akasi xabardor bo'lgan. Solihovni ko'rsatmasiga ko'ra, onasi ajrashmoqchi bo'lgan. Javlon, o'zim o'qishimga borib qo'yaman, bo'ltiz. Yo, o'zim yetib olaman. Haligada menga pul kerak, sozim so'ragandi. Nima? Qanaqa pul? Men senga pul. Bir kuni Solih Javlon onasi bilan tog'asining ishxonasiga boradi. Shunda onasi uydagi urush-janjallardan to'yganligi va ajrashmoqchi bo'lganini aytadi. Bunga javoban tog'asi, ya'ni onasining akasi yollanma qotillar yollab uni o'ldirishini va shartnomaga ega chiqishiga tayyorligini aytadi. Shartnoma? Bu qanday shartnoma? Bizga hozircha qaror bo'ldi. Jinoyat sodir bo'lishiga sabab uning otasi Tunis shahrida katta pul evaziga ko'p miqdorda dori-darmon yetkazib berish uchun shartnoma imzoladi. Uning tog'asi ushbu shartnomani qo'lga kiritmoqchi bo'ldi. Shu bois ularning o'rtasida kelishmovchiliklar kelib chiqdi. Keldik. Keling. Joyimiz qayerda? Shu yerda. Uyda kim bor? Uyda? Uyda opam bor. Tepada u. Qotillar uyga kirishadi va Solihovdan bolta pichoqlar so'rashadi. Jinoyatchilar shunday reja tuzishadiki, xuddi rejalari oson amalga oshadigandek. Biroq voqea umuman boshqacha tus oldi. Opasini o'ldirishadi. Shu orada singlisi ham maktabdan kelib qoladi. Aka, darslarimga yordam bering. Yordam bering. Ayam. Uyda hech kim bo'lish kerak emas edi. Biroz vaqtdan so'ng otasi ham ishdan qaytadi.
Volga gaz 20 motor avtomobili. O'sha davrning eng oldi qimmat boylari va kattalar. Xullas, yuqori tabaqadagilar minadigan yagona mashina mana shu edi. Farmatsevtlar ham boy odamlar sanalgan. Ular hozir ham yomon yashamayapti. Senlar uchun men o'qishim kerakmi? Pul o'qish kerakmi? Ha? Odam bo'lmaysanlar senlar, odam bo'lmaysan. Xalaga, sizga mehmonlar keldi. Kim ekan? Bilmayman, tepada o'tirishibdi. Hozir kiyim almashtirib olay. U opasi va singlisini o'ldirganligini otasiga aytmaydi. Mehmonlar qayerda? Nimaga? Nima uchun? Jinoyatchilar uning oldiga kelib, jim o'tirishini, ovozini chiqarmasligini buyurishadi. Shu orada nikoh to'yiga ketgan onasi ham to'ydan qaytib keladi. Ye, o'g'lim. Tinchlikmi, o'g'lim? Nimaga bunday o'tiribsan? Nimaga notinchsan, bolam? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi, tushuntirsang-chi? Ular onasini ham boshiga bolta bilan urishadi. Tog'asi unga onasini qo'ldagi brilliant uzukni yechib olishni buyuradi. U uzukni olib, uyning yerto'lasidagi yashirin joyga berkitadi. U joyni ota-onasi va o'zidan boshqa hech kim bilmasligini aytadi. Oya? Qotillar chalajon yotgan onasini o'ldirishini buyuradi. U onasini o'ldirdi. Va tog'asi yoniga kelib, barcha ashyoviy dalillarni yig'ib, oqar suvga uloqtirdi. Biroz vaqtdan so'ng uyni ham yoqib yuborishdi. Tog'asi va qotillarni kuzatib, eshikni qulflab, uyning yerto'lasiga tushib oladi. Toshkent shahar yong'in qutqaruv xizmati. Qaysi tuman? Qaysi ko'cha? Nechinchi uy? Nima yo'q? Bo'ldi, chunki bo'limdan qochdi. Toshkent shahrining avvalgi Akmalikrov tumani, O'rikzor dahasidagi xonadonlarning birida yong'in chiqqanligi haqidagi xabar yong'in xavfsizligi xizmati markaziga kelib tushdi. Kimku? Ya, og'ay, amunaqa sudralishingizda siz borguncha hamma yonib kul bo'ladi-yu. Nimasini aytasiz? Hamma ishi ustasi qilgani ma'qul ekan. Xalqimiz bekorga aytmagan, chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin. Nima uchun o't o'chiruvchilarga 101 raqami berilgan va ularga hamma yo'l berish kerak? Hatto 102 va 103 ham. Eng muhimi o'tni o'chirish.
Agar vaqtida yetib borib, xavf bartaraf etilmasa, bir zikiga ham bir zuchga ham ish qolmaydi. Bizning voqeamizda esa yong'in chiqqan xonadonga eng birinchi bo'lib o't o'chiruvchilar yetib keldi. Va keyinchalik ularning ko'rsatmalari jinoiy ishni ochishda juda yaqindan yordam berdi. Birni 1996-yil 6-dekabr kuni kechki payt 10-11lar atrofida harbiylashtirilgan yong'in o'chirish qismimizdagi yong'in haqida xabar kelib tushdi. Turopov Hojakbar Talatovich. Toshkent shahar Uchtepa tumani 8-chi harbiylashtirilgan 10-chi yong'in o'chirish bo'limi yong'in o'chiruvchisi lavozimida ishlagan. Kichik serjant. Yuruzar mahallasi Boston ko'chasi shaxsiy xonadonlardan birida yong'in sodir bo'layotganini bizga xabar berishdi. İkkita ekipaj bilan yong'in joyiga yetib borganimizda biz ochiq alanga bilan xonadon yonayotgan edi. Oddiy zulfun. Hammaning uyiga o'rnatiladi. Sursang yopiladi. Lekin tashqaridan uni ochib kirishning iloji yo'q. Faqat buzib kirish mumkin. Bizning voqeamizda ham ana shunday zulfun bor edi. Uy atrofi devorlar bilan o'ralgan, eshik esa ichkaridan qulflangan. Faqat darvoza orqali kirish mumkin edi. Temir darvoza ichkari zulfidan qulflanganini ko'rib, biz o'sha darvozani buzib ochishga harakat qildik. Bir yordam beringlar degan ovoz keldi. Ovoz tarafga qarab yurganimizda u ovoz yer to'ladan kelayotganini bildik. Yer to'liga tushganimizda bu yerda bir 20-21 yashar yigitni oyoq-qo'li zanjirda boylanganini ko'rib, uni qutqardik. Qo'l oyog'i zanjirlangan holatda bo'lgani bilan, uni bemalol yetish imkoniyati bo'lganligiga qaramay, u yerto'lada o'tiravergan. Biz xodimlarni yordamga chaqirdik, birinchi yordam ko'rsatish uchun. Va o'sha paytda bu yigit uyda odamlar borligini, oila a'zolari borligini bizga xabar bergandan keyin biz o'sha tezkorlik bilan ularni qidirishga tushdik. ...1996 yil navbatchilikka kelganmiz. Jo'rayev Komiljon Muhammadjonovich. Toshkent shahar Uchtepa tumani 8-chi harbiylashtirilgan 10-chi yong'in o'chirish bo'limi yong'in o'chiruvchisi lavozimida ishlagan.
Zalga kirsak, yosh qotira onaxon chalqanchi yotibdi. Yotoqxonaning ustida o'tdi ham bir ayol, qiz. Vannaxonada, vannaning ichida yoshgina qiz suvni ichida bo'kib o'ldirilgan. Yong'in o'chirishganda, o'chirilgandan keyin endi suvni ko'pligidan lombozlar suv shimib uyidi, loy bo'lib oqib tushadi pastga. Oqgan loy tegida yosh qotira amakining jasadi qolgan ekan. Ya'ni shu miyadan urgan bu odam mash chalqanchi shunda qanday tushgan bo'lsa shunda qolgan ekanlar de. Bizda laboratoriya tekshiruvlari bor. Uni farqi yo'q, qovjirab kuyib ketadimi, chala kuyadimi yoki suyagi qolsa ham, kuli qolsa ham laboratoriya tekshiruvlari asosida o'lim sabablarini bera olamiz. Yodgorova Shohsanam Sharopovna, O'zbekiston Respublikasi sud tibbiy ekspertiza ilmiy amaliy markazi bo'limi mudiri. Salihlar oilasi vafot etgandan keyin voqea joyiga ekspertlar brigadasi chiqqan. Murdalarni o'rgangan voqea joyini Salihlar uyida 4 ta jasad borligi aniqlangan. Ularning 3 tasi ayol jinsiga mansub, 1 tasi erkak jinsiga mansub. Voqea joyini o'zida aniq bo'lganki, avval urib o'ldirilganligi. Chunki kalla suyagi chopilgan bo'lgan. Voqea 1996-yil dekabr oyida yuz bergan. Yong'in chiqqan uydan bir erkak, bir ayol va 2 qizning jasadi qotillik alomatlari bilan topilgan edi. Murdalar murdaxonaga yetkazib berilgandan keyin tegishli tartibda ularni barcha bo'shliqlari ochilib, ichki a'zolaridan, suyak to'qimalaridan gistologik tekshiruvga namunalar olingan va test fursat ichida ularning natijalariga asosan ular avval o'ldirilib, keyin yoqib yuborilganligi to'g'risida ilmiy asoslangan tibbiy xulosalar berilgan. 1997-yili Salihov hamda Qasimxo'jayevlarga nisbatan o'ta vahshiylarcha qotillik jinoyatlari sodir qilganliklari to'g'risidagi jinoyat ishi kelib tushdi. Sadirov Sirojiddin Sadirovich jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi sudyasi lavozimida ishlagan. Javlonni jabrdiydi, ya'ni ota-onalari o'lib ketdi, bosqinchilik uyiga hujum bo'lgan deb o'ylashib, Javlonni bolnitsaga yotqizishadi. Yaxshi bo'lsa? Yaxshi yo'q qoldingmi? Qalaysan? Hech narsadan cho'chimaysan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men aytganimni qilgan, hammasi joyiga keladi. O'zim chiqarib olaman seni. Javlon tog'asiga butkul suyanib qolgan edi. Ayni damda ota-onasi, oiladagi qizlar bu dunyoni tark etgach, uning eng yaqini, suyangan tog'i, ishongani mana shu tog'asi edi. Aqlli tergovchilar buni yaxshi tushunishdi. Shuning uchun ham tog'ani tergov jarayoniga ishtirok etishga ruxsat berishdi. Odamni yig'lab olgisi keladi-ya. Ana mehr, ana sadoqat. Bir tog'a bo'lsa shunchalik bo'lardi. Balnitsada unga muolajalar qilib qarashadi va tergovchilar ketma-ket undan so'rashadi. Anig'ini aytgin, nima bo'ldi deb so'rashganda, uyga bosqinchilik jinoyati sodir bo'ldi deb Javlon ularga aytadi. Biz tergovchilarda shunday savol paydo bo'ldi. Qotillar uy egalarining hammasini o'ldirib, aynan nimaga uni qo'l oyog'ini bog'lab tirik qoldirishdi? Qotillar shunda qanday qilib ko'chaga chiqib ketishi mumkin? Javlon jinoyatni 3 nafar kursdoshi sodir etganligini aytadi. Har daqiqada o'z ko'rsatmalarini o'zgartirib turardi. Har xil bahonalar qildi. Bir, do'stlari o'ldirib ketganligini aytdi. Yana birida esa qarzdor odam kelib o'ldirganligini aytdi. Hech qachon aniq va to'g'ri javob bermadi. Faqat yolg'on ko'rsatmalar berib turardi. Bir talabalarga tuhmat qiladi, bular jinoyat qildi, bosqinchilik qildi, o'ldirib ketdi. Bir uydagi mardkorlar u qilib ketdi bu jinoyatni dedi. Tergov harakatlari juda uzoq va har tomonlama to'liq borilgan. Olgan ko'rsatmalarimizga asosan do'stlardan biri hatto aybni o'z bo'yniga oldi. Biz uni tergov qilganimizda qanday o'ldirilgan? Nima bilan o'ldirilgan? Kim birinchi o'lgan? Kim ikkinchi o'lgan?
kim oxir o'lgan? Shunga o'xshash savollarimizga bergan javobidan bildikki, uning hech qanday aybi yo'q. Shunchaki Solih Javlon bilan oldi berdisi borligi uchun aybni o'z bo'yniga olgan. Mudhish qotillikda gumon qilinayotgan Javlon kursdoshlari haqidagi yolg'oni o'xshamagach, tog'am kelmaguncha bir og'iz ham gapirmayman deb turib oldi. Qosimxo'jayev sodir qilgan jinoyatning yana bir tasdig'i. Salihov turmada o'tirgan vaqtda unga "Meni aytmagan, bo'lmasa yomon bo'ladi" deb yozib, g'o'rt qutisini kirgizdi. Javlon tergovda shubha uyg'otgan edi. Uni bir bog'dan, bir tog'dan kelib gapirishlari tushunarsiz bo'lib, u tergovdan nimanidir yashirayotganga o'xshardi. Qotillik kundan beri qamoqxonada saqlanayotgan bo'lsa ham, uni kimdir boshqarayotganga o'xshardi. Dalili ashyo sifatida jinoyat ish materiallari qo'shilgan va sud majlisida ham atroflicha o'rganib chiqildi va Salihovga ko'rsatildi va Salihov ushbu gugurt qutisini tasdiqladi. Gaplari isbotini topmayotgan Javlon tez orada o'z ko'rsatmalarini yana o'zgartiradi. Sababi ichki ishlar organlari xodimlari Javlonning tog'asini gumondor sifatida qamoqqa olishadi. Tog'adan esa xabar bo'lavermagach, sabr kosasi to'lgan Javlon tergovchiga bu jinoyatni tog'a ikkita sherigi bilan amalga oshirganini aytib beradi. Ushbu jinoyatlarni hech qanday student bolalar emas, talabalar emas, balki tog'asi Qosimxo'jayev Ziyoviddin rahbarligida sodir bo'lganligini, tog'asi killerlar olib kelganligini, qozoq va o'zbek millatiga mansub killerlar ushbu qotilliklarni sodir qilganliklarini aytadi. Qosimxo'jayev jazodan qutulish maqsadida jinoyat sodir bo'lgan kuni voqea joyida bo'lmaganligini isbotlamoqchi bo'lib, ko'rsatmoqchi bo'lib, jazodan qutulmoqchi bo'lib, boshqa joyda, ya'ni Chilonzorda jazmanining uyida qolganligini, shu yerga mashinasi bilan borganligini ko'rsatgan. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum, keling aka. Mashinamni bir kecha qoldirmoqchi edim. Marhamat aka, 10 ming to'lasiz, qoldirasiz. Qancha? 10 ming? Namuncha qimmat. Endi aka, kechasi bilan uxlamaymiz, mashinani ro'yxatga qo'yamiz. Ertalab kelsangiz, bus-butun o'zingizga topshiramiz-da aka. Voy, bu ja, ishingiz og'ir ekan-da, ha. Qosimxo'jayev o'z avtomashinasini avtoturargohga qo'yganini aytgan. Biroq mashina ro'yxatdan o'tmagan. Uni na tunda, na ertalab qorovullar ko'rmagan. Tergovda esa Javlon tog'asiga butkul teskari ko'rsatmalar bera boshlagan. Tergov vaqtida men quplaganim yo'q. Eshikni ustidan quplab ketishgan depan bir jinoyatdan qochmoqchi bo'lib bir vaj keltirgan sariqi. Lekin ekspertiza o'tkazilganda eshik ichidan qulflanganligi va kalit ichki tomonda bo'lganligi ham aniqlangan va bu haqda guvohlar ham so'ralgan.
Vakıya şu kadar çigal tüs aldı ki, hammasını tağası kılayetkenine aitken Cavlan, özünü ayıpsizliğine, bu yuvargan, yani tağası cönetken adamlar onu urup tepip, yer tolaga hamap, ayak kolunu bağlayıp, son uyge ot koyup gitkenliklerine aitip turup algan edin. Ama deliller, Cavlan'ın gapiga umuman karşı çıkayetken edin. Katillik cinayeti atraflıca, süt tamamından tolık organıp çıkıldı. Delillerge, dikişli baka verilgen halde, Kasım Hacayev, Ziyavuddin ve Salihov Cavlanlarının killerler yardımıyla uşbu katillik cinayetlerini sadır kılgenlikleri süt cereyinde tolık öz ispatını taptı. Bana şundan sonra süt ularga ceza tayin yetişti. Sadır kılgen cinayetinin devletimiz ve cemiyet için haflilik derecesini, bir neçe kişi öldürülgenliğini, katillik cinayeti ota şefkatsizlik bilen sadır kılgenliğini, garaz maksatlarda sadır kılgenliğini ve işte başka ağırlaştırıcı halatlarını itibarga olgan halde Kasım Hacayev Ziyavuddin'e nispeten ceza tayinlaştı. En âli ceza yani ölüm cezası süt tamamından tayinlendi. Salihov Cavlon'a nispeten ham ölüm cezası tayinlengen idi. Lekin keyinchalik apellyatsiya tartibida ushbu jinoyat ishi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi apellyatsiya hay'ati tomonidan qayta ko'rib chiqilib, Qosim Xo'jayevga nisbatan o'lim jazosi o'z kuchida qoldirilib, Salihovga nisbatan uning qarindoshlari tomonidan keltirilgan iltimosnomalarni ushbu oilada yagona qolgan farzand Salihov ekanligini inobatga olib, unga nisbatan o'limdan tashqari jazoga almashtirishni so'rab berilgan barcha qarindoshlar tomonidan iltimoslar inobatga olingan holda Oliy sud tomonidan jazo 20 yilga Salihovga almashtirilgan. Jinoyat olami dahshatli oqimga o'xshaydi. Bu tomonga bir qadam qo'ysang bas, u yoqqa o'z tortib ketadi. Keyin ixtiyoring qo'ldan ketib, uning shartlariga ko'nishga majbur bo'lasan. Cavlan ham onasini, opa-singillarini balkim o'ldirishni istamagandir. Ammo mana bu jinoyatning shartlari shunday edi. Qonun doirasidan chiqdingmi? Razillarning o'ljasiga aylanasan. Bu shiddatli hayotda hushyor yashash kerak. Xulosa qiling.